wasted learning how to let it out. I can't take it. Kiss me with the lips of doubt. Please don't fake it. Fake it. Fake it. Doğru cemiyet taraqqiy qilyapti, ko'rmaganni ko'ryapmiz. Yollarda pislik basat bilmaganni bilyapmiz. Chekdan oshgan buzuqchilik, yo'qsuldiki yo'qsizchilik bilib turib hammani bilmaslarga silyapmiz. Ko'zi ochiq ko'r bo'ldik. Tutkunlik bas zamonimda sulton atta hatta ro'yimi to'g'ramidi aramida bilolmadim bu qaynab. Shu cho'qurning maqsadda ko'p narsani tushunyapman bu hayotim davomida. Please don't fake it. Show me what you're all about. I got wasted learning how to let it out. I can't take it. Kiss me with the lips of doubt. Please don't fake it. Fake it. Fake it. Qalaq diyanni tashla, taraqqiyotga agash dedi. Axloq bazat yo'q deb, ammo odimlikdan kash dedimi? Keyin butun qo'sqontoq bay yaşa dedi. Sorunlarda buzib chechib isrofxo'rlik qil dedimi? To'g'ri zamonim erkin, baxtiyor turmush kechir dedi. Kichkina manfaatida bir-birimni tap dedimi? Yaxshi ko'rishga yo'l ochiq, oshiq bo'lsam bo'ldi dedi. Muhabbatni dastlab qilib saviy qizni biz dedimi? Atani deydi o'qishas ishlab, hammasi bolamiz uchun biz farzand erkak safaga shuncha amroq nimishqa. O'z yarimiz etrafimizda parvon bo'ldi biz uchun. Xushallikni kashf qilibdan izlaymiz nimishqa. Hayot qo'yilgan bu savol, darhol kelib jannatni ol. Chunki hayotida xato qilmish bizlar battik qator bu hayotning ma'nosi. Biz nas bo'ldi astiksiz, sizlar aytdi bizdek emas deydi bo'ldi tushandisiz.